Qilishdan oldin qo'shiladi. Zavod bo'ldi. Kameralari bor. Zadniy o'ngga kameralari, удобстволari. Bu yerda kirasiz, monitorga kirasiz, kavush, gidromot, qaychi, adapter hammasi bor, удобствоsi. Mana. Undan keyin konditsioner. Mana. Konditsioner o'chirib yoqish. Bu yerda fara. Mana bu yerda faralari bor. Удобствоsi har xil. Bu sensorli bu yoqdan ham kirsangiz bo'ladi, u tarafdan ham kirsangiz bo'ladi. Muammo yo'q. Bu atvallari, oyoq nochkalar tushirish uchun knopkalar, migalka, svetlari. Mana bu avtogaz xohlagan rejimda, xohlagan rejimda ishlasangiz bo'ladi bunda. Удобствоsi yaxshi. Удобство yaxshi traktorniki hammasi. Magnitofon, sensor hammasi. Bu tomondan ham qo'shiladi, u tomondan ham qo'shiladi mana. Kranning o'rnida ham ishlatsa bo'ladi mana. Kran rejimi ham bor. Buni blokirovka uzib qo'ysa ishlamaydi. Mana. Bu tomonda удобство mana nima kerak bo'lsa ziplari. Mana filtri, konditsioneri bor, холодильник. Bu tarafda ham shunaqa холодильnigi bor.